assalomu alaykum chora hoviz obulaschilari endi navbat arzoncha variantga o'tamiz ekranda turgan �e, ikkichi qoringa bog'oz biran ikki uch bila to'rt kurek biri olti kure to'rttagacha to'rttagacha uchtagacha ekan и uchtagacha mana ko'rinib turgan uchta sigirimizni narxi yigirma uch milliondan siylab beradigan joyi bor bu yotgan sigirlarimizi 20 milliondan siylar beradigan joyi bor hammasi 8 oylikdan o'tgan mana ostilarini solishni boshlayapti mana ikkalasi bu uh, mana bu 4 ta sigirimiz bularni zoti kimgadir edi. mana shoxlariga ishvoz bo'lib dalaga olib chiqib boqsanglar ham bo'ladi 20 million kami bor hurmatli obunachilar zoti nima edi buni <laughs> nechtasiniki ikkalasini ham zoti shohli man bilyard degan ekan sut yo'nalishi bo'yicha polvon bu sigirlar necha litr sut beradi deb o'ylaysiz eldor aka birinchqorina bular voy buyursi kim olsa ham xudo xohlasa xonadoninglarga baraka olib kelsin biz problemani sigirlardan biza olib kelib qo'yganmiz man billyard ekan yigirma million kami bor shu yotgan to'rtta sigirimizni <mimkisi> mana <mimkisi> e, bu ikkita sigirimizga ham yigirmadan o'tib beradigan joyi bor toshkent olami yo bu rossiyskiymi yotgan местный ekan toshkent oa paroд yigirmadan kami bor bu uchinchi qoringa bu mana ikkinchi qoringa qizil каличный aralashganyoaishiga yigirmadan o'tib beradigan joyi bor ekan hurmatli obunachilar kelib bemalol bu ham m n bu ikkalasi yigirma ikkidan siylab beradigan joyi bor debboya tushuntirib ketdilar oldindan uzr so'raymiz kamchilik xato joylar bo'lsa kanalimizga mehmon bo'lsanglar подписаться tugmachasini bosib qo'yish esinglardan chiqmasin ukrainaga so'raganda mana bu zotimiz rossiyskiy paroda yigirma ikki milliondan sizlar beradigan joyi bor ukrainaga so'ragan do'stlarimizga xudo xohlasa sakkiz oylikdan o'tgan ikki kre tush to'rt kre tush sigirlarimizni mana judayam bejirim budali hurmatli obunachilar turishni qarang bitadigan joyini aytadigan bo'lsam yigirma olti milliondan ozgina o'tib beradi o'zi aslida manga yigirma sakkiz million kami bor deb aytishdi chunki bular sutga palon birinchi qorin yelin solganda oz solganda ham yorib yuboradi zakaz qilsanglar shundan nechta so'rasanglar ham olib kelib berishadi zakazga ham ishlayveramiz hurmatli obunachilar endi sementalga qiziqqanlar ham bor proстa bu ko'rgazmani zal endi xudo xohlasa yanada bejirim sigirlar kelyapti hozir bu yerda hozirn o'zida nechtasini ort yubordik ikkita ketdi bitta oq bitta qora <laughs> <bittik> Ya bu yerdagi ham ketdi <laughs> mana ekranda ko'rib turgan sigirimizni yigirma besh million kami bor bunga yigirma olti million kami bor bu uchinchi qorin o'ttiztadan oshiqqilib beramiz sutga buni o'ttiz litr sutga bemalol bermiz bu ham ikkinchi qorin 25 besh milliondan o'tib beradigan sigirimiz yotgan sigirimizni yigirma besh milliondan kami bor hurmatli obunachilar bemalol kelib yedi yedeyishni işte, sog'oini tekshirib olishinglar mumkin bular ko'rib turganinglar bog'oz sakkiz oydan o'tgan yililab turibdi yigirma ikki milliondan o'tib beradigan joyi bor manabu sementa sigirimiz onani qoniga kelib shu yerda tug'ilgan hurmatli obunachilar pul topaman deb vijdoni sotadigan insonlar ham eshitib olinglar oqlovga aldamanglar xudodan qo'rqinglar hammamiz bir kun ketamiz qabr azobidan o'zi asrasin bu o'shanig uchun birovni dilini ogritishdan oldin buni oldini olish kerak to'g'rimi yo noto'g'rimi eldor aka masalan shu ekranda ko'rib turgan sigirimizni yani biz yigirma litrga bersak şey. kelishsa sog'inini tekshirib oladigan bo'lishsa отвечаю не только bu sigir o'zi boshqalarn ham bu yerda sog'in sigirlar ham boru manmasalan deb ko'rsatdim mana shu yigirmata deb o'zi aslida bu sigirimiz hozir keldi mana ona bolaga xudo xohlasa buni ham обзоi ertaga sustini silab ikki uch kunda chiqaramiz mana polvon sigirimiz endi tuqqanidan bitta ikkitasini ko'rsatib ketamiz yigirma uch million kami bor bir yigirma ikki bolani yigirma ikki yarim sila bersa yigirma ikkiga ham bitar ekan ona bola bular birinchi qorinda ustini nomalum og'iz ustidan bolasi shved polvon org'oqchi onasicha ekan yotgan рossiskiй sigirimiz xudo xohlasa bu ham sotildi bolasi oqbosh yotishini qarang bolasini yotishini hozir ko'rsatib kelaman sizlar uchun juda qo'rqinchli mana yotishi qarang to'rtta oyog'i yotgan holatda mana yonboshla hurmatli obunachilar niyatimiz xonadoninglarda shundoy sigirlar to'lib tursin bu turgan sigirimiz nechinchi qoringa tug'di birinchi sii tug'di o'shaning uchun an qqa bor <laughs> boya sal tilpon olod mana hurmatli obunachilar nech million deb so'rayapsizlar yigirma besh milliondan o'tib beradigan joyi bor ekan ta beradi bersa Yana ne? migollandiyadan kelgan ekan hurmatli obunachilar mana bolasi bu sigirmizani onasiga ham ko'rsataman bolasiga e'tibor beringlar juda ham yirik narsa nechi kun bo'ldi shuni tug'ilganiga odamlar uch oylik buzoq deb o'ylaydi shuni ko'rsa bugun uchinchi kuni ko'ryapsizlarmi qanaqa zo'r bola berdi e mana mana buni bolasi mana gollandiyadan kelgan bular urug'ni tashashiga boruda urug'ni mana kichkinasi bor и kattasi bor ko'ring turdi hozir buni onasida ko'rsatamiz xudo xohlasa yotishini qarang boyagi yigirma sakkiz million o'tib beradigan joydagi raddan chiqqan sigar o'sha fermadan kelgan hammasi bir joyiga shu qatorlik hozir yigirma sakkiz million kami bor dedikku yigirma sakkiz million degani bilan xo'jayinimiz yigirma sakkizga qotib qolmaydi yigirma beshligi ham bor eslatib o'tamiz tag'in kommentariyada har xil haqorat so'zlarbila yozmanglar nima kerak bo'lsa nimani yoritib yoritish kerak bo'lsa eslatib o'tinglar man shu yoritib berishga harakat qilamiz xonadoninglarda mana shunday sgalar to'lib tursin hech qachon baraka arimasin yigirma olti yarim milliondan sizlar beradigan joyi bor shuni o'ttiz litr sut <shür>.. <shür>.. <shür>... <shür>... beradiz xudo xohlasa hozirgi kunda og'iz sutda omon bo'linglar